Keling. Jahongir, oldin Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizga obuna bo'lib kelgandim, чехол sadaqa qilayotgan ekansiz. Чехол larimiz bor, aka, подарка qilyapti. Yana yangiligimiz bor, aka. Mobil yangi aksiya qilib qo'yyapmiz. Bitta obunachimizga, bittagina g'olibimizga shu kolonkamizni sovg'a qilmoqchimiz, aka. Shartlari nima endi buni? Shartlari: bizdan 25 iyundan 5 iyulga qadar narsa xarid qilsa obunachilarimiz, xaridorlarimiz avtomatik o'yin ishtirokchisiga aylanadi, aka. Xaridorlarimizni har birini nomerini yozib qolamiz va ismini yozib qolamiz. Oxirida bittagina g'olib aniqlaymiz. Sovg'a shu 5 iyul kuni egasiga topshiriladi, aka, xudo xohlasa. Yaxshi. Sovg'amizni Obunachilar obunachilarga keldi. ko'rsating. Juda ham zo'r, sifatli Instagramga kolonka. Подписка bo'lamiz va shu do'konga kelib turib, bu narsani 2000 so'm, 5000, 10 000 so'mlik nima narsa olsangiz ham, ism, familiyangiz va nomeringizni olib qoladi va haqqoniy bilet tortiladi, o'shanda g'olib bo'lishingiz mumkin. Undan keyin yana qanaqa? Undan keyin Shundan kattaroq bor. narsalar, shu xalqimizga foydasi tegadigan, kayfiyatini ko'taradigan sovg'alardan. Obunachilar ko'paygan sari yana kattalashib ketaveradi. Ha, nasib. Omad tilayman. Bitta чехол berasiz endi menga. Bo'ldi, aka, beramiz, чехол qilib beramiz, aka. Obunachilar, hammaga omad tilayman. Mobil Centerda barchangizni kutib qolaman. Tabii.